Farg'ona viloyatida o'tgan yilda maqsadli dasturlar doirasida 2034 ta loyiha amalga oshirildi. 21 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. 2017 yilda viloyatda birgina sanoat yo'nalishida 652 yaqin istiqbolli loyihalar hayotga tatbiq qilindi. Viloyatda to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jalb etilib, xorijiy korxonalar ishga tushirilmoqda. O'tgan yilda ana shunday quvvatlardan 42-tasi faoliyat boshladi. Investorlar yurtimizga avvallari taklif qilingan bo'lsa, endilikda hududlarning iqtisodiy imkoniyatlari bilan ularning o'zlari qiziqmoqda. Edite Strazdeniya, Latviya Respublikasining sabzavotchilar kooperativlari boshqaruvi raisi. U Farg'ona shahrida bir guruh fermer xo'jaliklari rahbarlari, qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksportyorlari bilan uchrashuv o'tkazdi. O'zbekistonning sarxil qovunlari, anor va boshqa qishloq xo'jaligi mahsulotlarini Latviyada yaxshi tanishadi. Ularni nafaqat Latviya, balki Yevropa bozorlariga yetkazishda sifat va sertifikatlash ko'rsatkichlariga e'tiborni qaratish lozim bo'ladi. Shu nuqtai nazardan mamlakatingiz standartlashtirish agentligi bilan bizning respublikamizdagi bio kompaniyasi o'rtasida hamkorlik mavjud. Bugungi uchrashuvimiz davomida esa aynan shu me'yorlarga e'tiborni qaratish bo'yicha fikrlashib oldik. Biz o'qishimiz kerak. O'rganishimiz kerak. Ana shunda bizga Yevropaning bozorlari ochiladi. Agar biz ilm bilan, bilim bilan shu mahsulotni yetishtiradigan bo'lsak, qishloq mahsulotimiz, qishloq xo'jalik mahsulotimiz. Ana shunda biz bozorga bemalol chiqamiz. Xuddi shunday uchrashuv Dang'ara tumanida ham bo'lib o'tdi. Qo'shni Afg'oniston Respublikasidan kelgan yirik kompaniya vakili dang'aralik fermerlar hamda tadbirkorlar tomonidan yetishtirilgan hamda ishlab chiqarilgan mahsulotlar ko'rgazmasida qatnashdi. O'tgan yilda biz olib borgan islohotlar natijasida qariyb 4 million dollarlik eksport hajmiga erishdik. Bu yilga o'zimizni oldimizga 8 million dollardan oshiqroq eksport qilishni nazarda tutganmiz. Ular qaysilar hisobiga? Dang'ara tumanida kichik sanoat zonasi tashkil qilindi. Ushbu sanoat zonada qariyb 5 million dollarlik eksport hajmi ko'zda tutilgan. Shundan tashqari qo'shimcha qishloq xo'jaligini eksport qilish maqsadida bizda tashkilotlar mavjud. Tashkil qilingan seminarimizda Afg'oniston Respublikasi bilan qo'shma kelishuvga erishdik. Davlatimiz rahbari mamlakatimiz iqtisodiyotini rivojlantirish, eksport salohiyatini oshirish hamda valyuta tushumlari ko'lamini kengaytirishga bag'ishlangan video selektor yig'ilishida hududlarda, jumladan Farg'ona viloyatida ham kechayotgan bu jarayonlarga tanqidiy baho berdi. Ayni chog'da eksport ko'lamini o'tgan yilga nisbatan 2 barobarga oshirish topshirig'ini qo'ydi. Bu maqsadlarga erishishda qo'shimcha zaxiralardan foydalanish muhim. Dang'araliklar esa bu maqsadlarga tashkil etilgan kichik sanoat zonasida yangi ishlab chiqarish quvvatlarini oshirish orqali erishmoqchilar. Jumladan fermer va dehqon xo'jaliklarida zarur bo'lgan kimyoviy preparatlar purkagichlari hamda maishiy uy jihozlari, parda karnizlari ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan mazkur korxona ham kichik sanoat zonasida faoliyatini boshlashga tayyorgarlik ko'rmoqda. Ham elektronni mana. Ham ruchnoyga ishlaydi. Ikki xil yo'nalishga moslangan. Tojikiston, Afg'oniston bilan shartnoma qilindi. Endi eksportga chiqaramiz. Farg'ona viloyatida mahalliy tasarrufdagi sanoat korxonalari eksport ko'rsatkichi esa o'tgan yilga nisbatan 150%ga oshirilishi belgilab olindi. Dang'aralik tadbirkor ayol Dilshodaxon Usmonova ham eksport jarayonlarida qatnashadi. Uning rahbarligidagi ishlab chiqarish uchastkalarida trikotaj mahsulotlaridan erkaklar ko'ylaklari tayyorlanmoqda. Hamda bu mahsulotlar xorijda ham o'z xaridorlarini topyapti. Mana shu chiqarayotgan mahsulotlarimizni hozirda 30%ini eksport qilayotganmiz, kelajakda biz shuni 60%ini eksport qilishni rejalashtirganmiz. Dilshodaxon Usmonova afg'onistonlik sarmoyadorlar bilan uchrashuvda qatnashib, korxona mahsulotlari bilan ularni tanishtirdi hamda Afg'onistonga ham mahsulot eksporti bo'yicha kelishib oldi.